Bu gel icadi cemaamız bilen Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani Piskom daryosi qirg'og'ida joylashgan Sirdon g'origa safar uyushtirdik. Ushbu g'or Sijjak, Nanay qishloqlariga olib boradigan yo'lning shundoq tepasida joylashgan. Yanada aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Piskom daryosining ustiga qurilgan ko'prikka juda yaqin bo'lib, o'rtadan birgina yo'l o'tadi. Ushbu yo'ldan taxminan 50-60 metrlar balandlikda joylashgan. Umuman olganda, Ugom, Chotqol tog' tizmasida g'orlar ko'p uchraydi. Ijodiy jamoamizga har galgidek O'zbekiston geografiya jamiyatining ilmiy mutaxassislari hamrohlik qildilar. Bilamizki, g'orlar o'zining sirliligi va go'zalligi bilan qadim zamonlardan boshlab kishilarni o'ziga maftun etib keladi. Shu bilan birga g'orlarning o'ziga xos tabiati, ular ichidagi qorong'ulik, zulmat va sukunat kishilarni hamma vaqt cho'chitib kelgan. Shunday bo'lishiga qaramasdan, yer qarida hosil bo'lgan tabiatning bu mo'jizasi juda ko'pchilikning diqqatini jalb etib kelgan. Shu bois ular haqida ko'pdan-ko'p afsona va rivoyatlar to'qilgan va ular aholi o'rtasida tarqalgan. Qadimgi afsona va rivoyatlarda tasvirlanishicha, go'yo g'orlarda afsonaviy qahramonlar yoki tarki dunyo qilgan qalandarlar, devlar, vahshiy hayvonlar yashaydi. Duru javohirlar yashirilgan bo'ladi. Ayrim badiiy asarlarda esa g'orlar ta'qibdan qochganlarga, qaroqchilarga o'z boylik va aslahalarini yashirish uchun maxfiy joy bo'lib xizmat qilganligi haqida hikoya qilinadi. Xullas, bugun ana shunday g'orlardan biriga ko'tarilishga harakat qilamiz. Sirdon g'ori pastdan turib qarasangiz, xuddi qo'l uzatsa yetadigan masofada turgandek ko'rinadi. Aslida bu aldamchi taassurot. Bu haqda ham yo'lulikka tanishtirib o'tamiz. Geografiya jamiyati mutaxassislari yuqoriga chiqishdan oldin namlikni o'lchab ko'rishmoqchi. Chunki tepada namlik boshqacha bo'lishi mumkin. Buning sabablarini esa ulardan eshitamiz. Hozir bu yerda biz soch toraligi grammetri yordamida nisbiy namlikni o'lcha aniqlashimiz mumkin. Namlik o'zi biz uchun bizga nimaga kerak? Atmosfera tarkibida suv tomchilarining bu holatidagini ko'rishimiz uchun bizga gigrometr kerak bo'ladi. Bu priborimiz yordamida biz turgan joyimizni nisbiy namlikni aniqlashimiz mumkin. Mana hozir ko'rsatishi bo'yicha bu joyda 42% nisbiy namlik ko'rsatyapti. Endi tepaga g'orichiga kirganimizda ko'rishimiz mumkin nisbiy namlik yoki tushgan yoki ko'tarilganini ko'rishimiz mumkin. Aslida g'or ichida kunduz kuni nisbiy namlik yuqoriroq bo'ladi tashqariga nisbatan. Sababi g'orda kunduzda tashqarida havo issiq, ichida salqin bo'lganligi sababli salqin havoda suv bug'lari tezroq kondensatsiyaga uchraydi. Va shuning natijasida biz ko'rishimiz mumkin o'sha namlikni yuqoriligini. Namlik balandlik ta'sirida o'zgarmaydi. Namlikni o'zgarishiga havo harorati va bosim ta'sir ko'rsatadi. Endi o'sha havo haroratining tashqari bilan ichkaridagi farqi natijasida bizda namlik orasida farq vujudga kelishi mumkin. Umuman tog'larda harakatlanganda tabiatdagi har bir o'zgarishni bilish va tushunish muhim ahamiyatga ega. Chunki bu yerdagi bosim, namlik va shamol yo'nalishi bilan bog'liq har bir o'zgarish hududdagi g'orlarni, soy va daryolarni o'rganishga yordam beradi. Mutlaq namlik bu bir yuzadagi havoda, atmosfera havosida mavjud bo'lgan suv bug'i grammlarda ko'rsatilishi mutlaq namlik deyiladi.
Endi ma'lum bir yuzada o'sha bir xil haroratdagi bo'lish kerak bo'lgan namlik bilan hozirgi turgan joyimizdagi havo haroratida mavjud bo'lgan namlikni foizlarda ko'rsatilishi bu nisbiy namlik deyiladi. 50-60 metr yurganda oyoq ostiga ehtiyot bo'lasizlar. Mayda toshlar, qumdan iborat. Keyin mana ko'rib turibsizlar, bu soqmoq anchagina qiya joylashgan. Lekin bu soqmoq ham ma'lum bir balandlikkacha olib chiqadi-da. U yoqiga hammasi tosh, keyin u joyni qiyaligi ham juda yuqori. O'tgan endi o'sha orqonlar bilan yordamida chiqamiz-da. Sekin asta. Orqonsiz chiqadigan bo'lsak, xavfli bu. O'sha ehtiyot shart qilib qo'ygani yaxshi. Har xil toshlar boshlandi. Endi bu toshlar yuqoridan ko'chib tushganligi uchun ancha qirrali. Sekin asta yuqoriga ko'tarilar ekanmiz, dastlab yurishimiz uncha qiyin emasdek tuyuldi. Lekin yo'lning ma'lum bir qismiga kelgandan keyin mayda toshlar yurishga xalaqit berib, qadamlarimiz sekinlashdi. Bu g'orning nomi Sirdon g'ori deyiladi. Sir bu, sir mavhumlikni bildirsa, don bu ilgaridan shu biror bir narsani saqlaydigan omborxona. Ni don deyilgan. Don so'zi o'shanda kelib chiqilgan, ya'ni don saqla bug'doy, arpa, jo'xori o'sha don mahsulotlarini saqlaydigan joydan kelib chiqqanda, ya'ni bu joyda ma'lum bir sir saqlangan. U sirni hozir yuqori g'origa chiqqanimizda o'zimiz bilib olamiz, qanday sir ekanligini. Buning ham o'zining bir tarixi bor. Tog'lardagi daraxtlar shunday paytlarda yo'lovchiga katta yordam beradi. Yoz oylari bo'lsa, soyasida biroz xordiq chiqarib, yana yo'lda davom etish mumkin. Sirdon g'origa ko'tarilish yo'lida ham ana shunday daraxt bor. Darvoqa, hamrohimizning aytishicha, bu hududlarni olimlar o'rganishgan ekan. Endi bu hududdagi geologik yotqiziqlarni o'rgangan, yoshlarini, g'orlari, unkurlari qanday hosil bo'lishini, bu joydagi turli xil davr yotqiziqlarini, mineral tarkibini o'rganib chiqishgan. Bu joydagi qisman o'rganishgan tabiiy jarayonlar shakllanishini, asosan tabiiy jarayon deganda bular surilmaga e'tibor qaratishgan qisman. Ko'proq bu yerda lyos tog' jinslari tarqalgan-ku. Stepanov hamda Abdunazarov asosan lyos tog' jinslarini da tuproq hosil bo'lish jarayonlari qanday kechishini o'rganishganda, shunga harakat qilishgan. Jarayonda o'z-o'zidan bunaqangi g'orlarga ham duch kelishgan. Endi mana shu joyda so'qmoqimiz tugadi. Endi yuqoriga ko'tarilishimiz kerak. Yosh alpinist G'abid Zulfiqorov bizga arqonlardan qanday foydalanish kerakligini ko'rsatib berdi. Endi mana so'qmoqimiz tugadi. Bu yoqqa yo'l yo'q. Mana bu shu hududdan sekinasi emaklab chiqsa bo'ladi. Ushab toshlar ushab, lekin bunga nima deydi? Har doim chiqib yurgan, malaka orttirgan odamgina chiqa oladi. Har ehtimolga qarshi, endi bizda bunaqa malaka yo'q. Har ehtimolga qarshi bizlar mutaxassis olib keldik o'zimiz bilan shunday joyga chiqishga. Hozir arqon bilan bizga g'orgacha chiqishga, bu yoqqa yordam beradi. Hozir endi bu mutaxassis endi bizlarga chiqadi-da, Zulfiqorov G'abid. Yosh alpinistlar maktabida o'z malakasini oshirgan talabamiz bu. Hozir bu biyog'iga chiqishimizga yordam beradi. G'abid, arqonlar olib kelganmisan? Ol. Endi bu maxsus arqonlar bizni xavfsizligimizni ta'minlash uchun, asosan bitta tog'da yurmagan odamlar uchun bu chiqish bitta biroz muammo, ya'ni oyoq qayib ketib yiqilib tushish ehtimol mavjud, shuning uchun ehtiyot chorasini ko'rgan nuqtai nazardan bu sistema bo'ladi. Ya'ni uni kiyib olib arqonga nima qilishimiz mumkin. Bu narsa, ya'ni jomart. Hozir arqonlarni olganda ko'rsataman alohida. Bular karabin, ya'ni jomarga yoki buni aytamiz vasmorka degan narsa. Bular bog'lashga yordam beradigan karabinimiz.
Endi bu jomar. Jomar yordamimiz tepaga ko'tarilamiz qanday? Xo'p, arqani olib ko'rsataman. Bizda bu ikki xil arqanimiz bor. Bittasi tepaga chiqishimiz uchun, ikkinchisi xavfsizlik nuqtai nazaridan yordamchi arqondan foydalanamiz. Ya'ni bunda biz jomar yordam kerak. Tepaga ko'tarilayotgan paytimizda arqonga jomar o'zi mana bu sistema degan narsa odam kiyib oladi. Bu yuvarmaydi. Agar yiqilib ketadigan bo'lsa ham, shu yordamni ushlab qoladi. Endi buni ustimizga kelgandan keyin, mana bu jomarni arqonga kiygizamiz. Hozir tepaga chiqarib ko'rsataman. Shu kirgizgan paytda mana arqon mana bu tepaga yuradi faqat. Pastga qaytmaydi. Hozir men o'zim tepaga chiqib ketaman va arqon tashib, uni qaytib tushib ko'rsataman qolgan narsalar. Demak, biz shurda kutib turamiz-da. Lekin bu maxsus anjom hammamizda yo'q. Shuning uchun g'abit oldin g'or og'zigacha o'zi ko'tarilib, keyin arqonni bizga tashlab beradigan bo'ldi. Har holda maxsus arqonlardan qanday foydalanishni bilib qo'ygan zarar qilmaydi. Agarda ishlatishni o'rganib olsangiz, uning yordamida harakatlanish juda ham qulay. Bu yog'iga qiyalik qancha kamaydi, bu yog'iga pastga nisbatan chiqishimiz osonlashib qoladi. Bildim ana g'orimizga. Endi xavfsizlik arqonlari mana bu qoya toshlarga boylab, pastga qarab tashlaymiz. Tushganda. Mana basma o'rki degan narsamiz, ya'ni bizga xavfsiz pastga tushishimizga yordam beradi. Bunda mana buni ichidan o'tkazamiz va karavin ishiga o'tkazib turib, karavinni yopamiz. Ya'ni mustahkamlash uchun. Va sekin pastga harakatlanamiz. Agar mana buni tortadigan bo'lsam, to'xtaydi bo'ldi. Pastga ketib qolmaymiz mana. Bu yerda chap qo'limdan tortadigan bo'lsam, bu to'xtaydi. Va biz qayerda to'xtashimiz kerak bo'lgan joyda tortsam bo'ldi. Buni bo'shataman yana pastga o'zim yo'lni davom ettiraman. Bo'ldi. Ehtiyot qilsan. Shunday tushib qolamiz. Mana bu to'xtatsam, yuz to'xtaydi. Pastga tushmaydi mana. Yaxshi. Buni bo'shatsam, yana pastga davom etadi. Yaxshi. Hamma ko'rib oldimi? Bo'ldi. Xato qilmasdan ehtiyot bo'lamiz. Sog'ligimiz, hayotimiz o'zimiz uchun qadrli. Shuning uchun ehtiyot bo'lishga harakat qilinglar, xo'pmi? Arqonni mahkam ushlash kerak. G'abit oldinda va biz uning ortidan ko'tarilishga kelishib oldik. Biz g'orning oldiga ko'tarilib olguncha kun botayotgani sezilib qoldi. Bu yog'iga tezlashmasak bo'lmaydi. Hali g'orning xususiyatlari haqida to'xtalmadik. Mana Sirdon g'orimiz shu. Endi bu jarayon o'sha metamorfizatsiya jarayoni ketyapti-da bu joyda.
Yani kum, taş, şakal, her hıl tağ cinsleri yukarıda 3000 metre, 4000 metre balandıkdaki kar muzliklerin erip uşa hududdaki darzlar, yarıklarga şimilip sekin hasta sızıp sızıp akıp geledi. Bu kuyu kısmıga akıp geliş jarayonda da özü bilen bir kança mineraller akıp geledi. Her hıl mineraller bilen aralaşıp bu yukarı basım, uşa mineraller tasarı, hararet okulu uşa simentleşedi. Simentleşip bana hudu şunda şakilge kigen. Umuman insoniyat tarixida g'orlar juda katta rol o'ynagan. Insoniyat madaniyati dastlab g'orlarda shakllana boshlagan desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Dastlabki davrlarda inson o'z qarorgohlarini g'orlarda barpo etgan. Ajdodlarimiz o'z nafosat qobiliyatlarini namoyon etib, ularning devorlariga turli rasmlar chizgan. Ularga har xil inomlar, hatto qurbonliklar keltirishgan. Ko'p yerlarda shu jumladan Hisor tizmasi janubiy g'arbiy tarmoqlardagi ba'zi bir g'orlarda muqaddaslashtirilgan. Bu endi yer tagida yuqori bosim harorati oqibida o'z xususiyatlarini o'zgartirgan. Bosim va minerallar ta'sirida harorat ham yuqori bo'lgan bu davrda. Shu barcha tog' jinslarni sementlashtirib tashlagan. Bu toshimiz ohak toshi hisoblanadi. Ya'ni ben yukarıdakilerden Allah'ı da acıralı duradı da bu. Ohak taşı her kıl renkleri vardı. Kızgış, sargış, ağ. Bunun tarkibi de bir kıl mineraller kopayıp getkenliği sebebiyle rengi nispeten doğru kül rengi bu koyu. Ohak taşı yeniden bilesinde organik kolduktu. Organik koldukları o şey yıllar devamı da metamorfizasyon gibi uçurup ohak taşı kaylengen. Müstahkem bana. Endi bu or nomiga keladigan bo'lsak, bekorga sirdon demaydi. Bu joyda o'sha mahalda mumiyo ma'lum bir balandlikda nega g'orlarda paydo bo'ladi? Mumiyo mana darvon yordamida norvon kerakda bunda. Yuqoridan oqib tushadi-da. Hamrohlarimizning aytishicha oz bo'lsa-da bor ekan. Faqat g'orning yuqori qismida. Demak, narvon bilan chiqib ko'rsa bo'ladi. Bu joyda mumiyo o'sha qadimda oqib turgan bo'lsa, hozirgi kunda biz kelganimizda ko'rdik, tepada mumiyoni ozgina qoldiqlari, ya'ni oqqan joylari, qoldiqlari qolgan ekan. Okay, ko'rsatamiz shuni. Olib tushasiz shuni. Ozgina. Olib tushamasam kerak, harakat qilaman. Ozgina bo'lsa bo'ldi. Qolgan. O'shaning uchun qolish imkoniyati yo'q. Endi mumiyo o'zi ikkinchi nomi tog' simalasi ham deb nomlanadi. Juda ham shifo baxshligi bilan ajralib turadigan tabiiy dori vositasi. Mumiyoni paydo bo'lishida o'zi tog'la 2000 metr balandlikda bo'lgan g'orlarda paydo bo'ladi mumiyolar va uning uchun 400-600 mm yerdagi yog'in miqdori bo'lishi kerak shu hududda. Demak, yog'in bilan bog'liq. Yog'in miqdori, namlik miqdori shu joyda organizmni, organik moddalarni chirishga imkoniyat yaratib beradi. Shu organik moddalar chirishi natijasida mumiyo tabiiy holatda vujudga keladi. Misol uchun ko'rishingiz mumkin, tekstil hududlarda daraxtlardan shu o'simlikni chirasi oqib qolganini. Bu ham xuddi shu tekstil emas, balki tog'li g'or hududlarida tog'lardan chiqqan shu o'simliklarni shirasini mumiyo deb ataymiz. Shu o'rinda mumiyo haqida xalq tabobati mutaxassislari tomonidan aytilgan qimmatli ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tsak, zarar qilmaydi. Aslida g'orlarni o'rganishdan maqsad ham shu, ya'ni g'orlarning tuzilishi, shakllanishidan tashqari ushbu jarayon bilan bog'liq boshqa manbalarning paydo bo'lishi ham o'rganiladi. Mumiyo bizdagi tarixdan ma'lumki, o'sha Ibn Sino davrida ham Ibn Sino asarlarida o'qishimiz mumkin. Mumiyo yordamida juda ham ko'p kasalliklar davolangan. Mumiyo Ibn Sinoning yozishi bo'yicha mukammal va murakkab bo'lgan
dori vositasi. U bilan deyarli ko'pgina kasalliklarni davolash mumkin. Buni tarkibida 80 ga yaqin moddalar va 30 ga yaqin kimyoviy elementlar mavjud ekan va bu organizmda turli xil kasalliklarni davolaydi. Eslasangiz, g'orga ko'tarilishdan oldin namlikni o'lchagan edik. Hozir qanaqa ekan? O'zgarish bormikan? Buning ustiga qorong'u tushdi. Xo'p, namligimiz mana qor ichiga keldik. Namlik bu salqinroq bo'lganligi uchun namlik endi ko'tarib bordi. Bo'yi pastda 43% edi. Endi mana 47-48% gacha nisbiy namligimiz o'zgardi. Bundan ko'rinib turibdiki, demak, g'orvichi o'sha namligi yuqori bo'lgan sababi tashqariga nisbatan bu yer salqinroq bo'lgani uchun. Chunki salqinroq temperaturasi past havoda suvlari tezroq kondensatsiyaga tushadi, namlik ortib boradi. Aslida biz ilg'amaydigan jihatlar borki, ular yordamida tabiatda ma'lum bir jarayonlar kechadi. Masalan, toshlarning havoga nisbatan yoki suvga nisbatan ta'sirida yuzaga keladigan jarayonlar juda ham qiziq va ularni aniqlashtirish ko'p narsalarni oydinlashtiradi. Namli atmosferdagi suvlardan ichimlik suv olishda qadimdan ham keng foydalanishgan. Misol uchun shu cho'l hududlarida quduqlar qazilgan bo'lgan. Quduqlarning atrofi mana shunaqa toshlar bilan o'ralgan. Va endi tashqariga nisbatan tosh tezroq sovuganligi uchun uning atrofida o'z-o'zidan havodagi suv bug'lari tomchilar bo'lib suv to'planadi. Doimiy ravishda yoz kunlarida ham, hattoki jazirama issiq bo'lgan paytda ham ana shu quduqlarda muzdekin suv bo'lib turgan va o'sha karvon o'tadigan o'sha yerdan to'xtab, tuyalarini o'zlari ichimlik suv o'sha o'zligini qondirib ketishgan. Demak, g'orlarimizda ham aynan g'orda yashagan qadimda bilamiz odamlar g'orlarda jon saqlashgan, o'sha hududlarda ham, demak, toshlardan ajralgan suv bug'lari yordamida, suv tomchilari yordamida o'zligini ichimlikka bo'lgan ehtiyojlarini qondirib turishgan qadimda. Yer sharida g'orlar juda keng tarqalgan. Ba'zi hududlarda uzunligi bir necha 10 va 100 kilometr va chuqurligi 1000 metrdan ziyod keladigan ko'pgina g'orlar topilgan va tekshirilgan. Ularning orasida uzun-uzun yer osti daryolari, ko'plab sharsharalar, katta kichikligi va chuqurligi har xil yer osti ko'llarini uchratishgan. Bundan tashqari umuman yorug'lik ko'rmagan baliq turlariga ham duch kelishgan. Hatto katta-katta zallar, kishi zo'rg'a o'ta oladigan tor yo'laklar, toshlardan yaratilgan ajoyib ko'rinishga ega shakllarni kuzatishgan. Demak, ilgaridan bunday g'or o'ngurlar insonlarning hayot faoliyatida ahamiyatli bo'lgan. Ya'ni, mana hozir ko'rdik, namlik yuqori bu hududda. Demak, o'z-o'zidan shuni bilsak bo'ladi. Ya'ni, harorat bu joyda nisbatan sovuqroq bo'lganligi uchun o'zlarini yegluklarini shunday g'or o'ngurlarda aynib qolmaslik uchun shu joylarda saqlab kelishgan. Sababi o'sha yoz kunlarida tashqariga nisbatan bu joy salqin bo'ladi, qish faslida esa tashqari sovuq bo'lsa bu joy iliqroq bo'ladi. Shu sababli ham qadimgi odamlar bu yerdan yozda aynib qolmasligi uchun, qishda esa muzlab qolmasligi uchun yegluklarni shu yerda saqlashgan. G'or ichi juda o'ziga xos. Mumiyodan tashqari bizning e'tiborimizni tortgan narsa shu bo'ldiki, turli tog' jinslarining g'orda mavjudligidir. Demak, biz yuqorida aytdik, bu tog' jinsi, ya'ni ohak tosh qadimda dengizning tubida bo'lgan bo'lishi mumkin. Va u tektonik jarayonlarga ko'tarildi dedik. Va bu metamorfik jarayon tugallangan bo'ldi. Mana juda ham zich va juda ham qattiq. Tektonik dars bo'lmasa ekan suv shimilmaydi buni. Endi bu holatni ko'radigan bo'lsak, bu ortimizdagi tog' jinslarini ko'radigan bo'lsak, saralanmagan turli xil kattalikdagi tog' jinslarini ko'rib turibmiz. Bu tog' jinslari, demak, hozirda metamorfizm jarayoni jadal davom etayotganligini aytib o'tishimiz mumkin. Chunki bu yerda hali ham nima deydi, ma'lum bir yaxlit strukturaga ega bo'lmagan jinslarni ko'ryapmiz. Bu yaxlit strukturaga ega bo'lgan tog' jinslari. G'or devorlardagi toshlarga e'tibor bersangiz, ular go'yoki turli shakllanish jarayonlarida qotib qolgandek taassurot qoldiradi.
ya'ni ko'rinishi va tuzilishi jihatidan bir-biriga o'xshamaydi. Ular o'zining g'aroyibligi bilan chindan ham kishini ajablantiradi va o'ziga maftun etadi. Bularning hammasi oddiy yer osti suvlarining eruvchan tog' jinslarida olib borayotgan ishidir. Juda qattiq xarsang toshi ko'rib turibmiz. Bu xarsang toshi mana o'rtasidan ikkiga bo'lingan. Yorug'lik bor. Bu yorug'lik kelib chiqishi sababi shu hudud hozirgacha tektonik jihatdan juda serharakat hudud hisoblangani uchun yer qimirlash natijasida mana shunaqangi yorug'lik hosil bo'ladi. Bunaqangi yer qimirlash natijasida mana shunaqa o'ngirlar, yog'orlar ko'chib tushishi ham ehtimol juda katta. Shu sababdan shu joylarda sayohatchilarni sayohat qilgan paytlarida shu ehtiyot bo'lib harakat qilishlari tavsiya etiladi. Aslida bu tog' jinsi o'sha oqtosh bo'lganligi sababli juda yaxshi yorug'i ko'rinib turibdi. Agar bu magmatik tog' jinsi bo'lganda bunaqangi yorug'ni biz ko'ra olmasdik. Bu shundan dalolat beradiki, bu yerda asosiy tog' jinslari o'sha cho'kindi tog' jinslari va daryo oqiziqlari va suv ostida jamlangan metamorfizatsiya bo'lgan tog' jinslari hisoblanadi. Ushbu g'or misolida ham tabiiy suvlar haqiqatan ham yer qarida ulkan ishlarni bajarishiga guvoh bo'lish mumkin. Tog'lar bag'rida ulkan g'orlarning hosil bo'lishi buning yaqqol misolidir. Oxaldoshdi, ichligini ko'rsak, buni suv eritib ketishga ishon hosil qilish qiyin, to'g'rimi? Lekin mana bu yerda hozir ustozimiz eslatib o'tdiki, tektonik jarayonlar hozirda faol hudud. Qadimdan ham faol bo'lgan. Demak, Oxaktoj dars ketmas ekan, uning ichiga demak tabiiy bu sun'iy omillar hosil bo'lmaydi. Tabiiy yog'ingarchilik, qor, yomg'ir, ya'ni muzni erigan suvlari hisobiga hosil bo'lish kerak eruvchan tog' jinsi. Oxaktoj eruvchan tog' jinsi hisoblanadi, lekin mana oddiy tajriba qiladigan bo'lsak, mana bunda suv shimilmayapti. Mana ko'ryapsiz, oqib ketyapti. Endi mana dars hosil bo'lgandan keyin bunga demak yuqorida shu 3000-3500 metr tepalikda yoki o'sha yonbag'irlardagi yog'in suvi shimiladi. Endi bunda bitta jarayon bor. Muz qor suvi asta eriydi. Bunda agar tektonik dars bo'lsa, shimilishi qulay. Lekin yog'in suvlari, mana yog'inlarga mana shu holatda yog'adigan bo'lsa, tez oqadi, to'g'rimi? Lekin sal yaxshiroq joy bo'ladigan bo'lsa, bunda oqish ma'lum bir chuqurliklarda qoladi. Yog'in suvlari bo'lishi hudud tekisroq bo'lishi kerak. Shuning uchun Oxaktoshlik qatlam bo'lgan ham dars ketgan ham hudud biroz relyefi yonbag'ir tikroq bo'lishi kerak. G'or hosil bo'lish jarayoni ketyapti. Demak, buloq suvi yer ostidan chiqyapti. Biz hammamiz bilamizki, buloq suvida ko'plab minerallar erigan. Demak, shu erigan minerallar, demak, Oxaktosh tarkibidagi tuzlar bo'lishi mumkin. Yoki dolomit, mergel bo'lishi mumkin. O'sha buloq suvi hozir yer osti bo'shliq hosil qilyapti. Demak, aslida bizga shifobaxsh bo'lib chiqadigan suvlar tarkibi ham tog' jinslari orasida yuz beradigan jarayonlarning hosilasi deyishimiz mumkin ekan. Bitta narsa bor, g'orni biz hamisha aytamiz, tabiat yodgorligi. Buni inson barpo qila olmaydi. Buni tabiat uzoq yillik o'tmishi davomida nima deydi? Hosil qilgan yodgorliklar. Bu yodgorliklar hozir asrab-avaylash biz birinchi burchimiz, chunki bizga tarixdan ma'lumot beryapti, yer tarafidan ma'lumot beryapti va hokazo. Sirdol g'orining sirlarini imkon darajasida o'rganishga harakat qildik. G'or ichida yurib, vaqtning qanday o'tganligini ham sezmabmiz. Atrofga qorong'u tushib qoldi. Chiroqlarimizning ham quvvati tugab boryapti. Shuning uchun pastga tushishning harakatini qilishimiz kerak. Aks holda qorong'ida yurishimiz qiyinlashadi. Keyingi ko'rsatuvimizda tog' jinslari va buloqlarning paydo bo'lishini o'rganish uchun safarga chiqamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring. Thank you.